Eventimizni nomi Pingvin City, ya'ni pingvinlar shaharchasi deb nomlangan ekan. Eventimiz yetarli darajada bahaybat va qorlar bilan qoplangan pingvinlar shaharchasi. Eventni o'zi ham 3 xil joydan iborat: kichik pingvin uychalari va asosiy drop oladigan o'rtadagi uy. Event ko'rinishi просто go'zal, mazza qilib ochishsa bo'ladi, yashirin ochishsa ham joylar juda ham ko'p, lootlar yetarlicha va eventni o'ziga yarasha yangicha qurol va qobiliyatlari bor. Aytgancha, eventni ba'zi bir burchaklarida shunaqangi пушка lar bor, oldiga borib, ichiga kirib olib, bemalol eventdan osonlikcha qochib ketsak bo'ladi. Yangi rejimimizda asosiy qurilmalarni xaritada belgilangan mana shu droplardan olsak bo'ladi. Ulardan biri bu maxsus muz otadigan raketa va baliqli shprits. Muz otadigan raketa yangi rejimimizni eng kerakli qurollaridan biri bo'ladi desak, adashmaymiz. Bu qurol orqali siz dushmanlarga muzli o'q otib, yaxshigina jonini olishingiz mumkin yokida dushmanni oyog'ini tagiga o'q otsangiz, yer muzlab qoladi va muzni ustida turgan dushman qurolsiz mana shunaqa tarzda sirpanib, ajoyib emotsiyaga o'xshash narsa qilib turar ekan. Bu payt siz dushmanni bemalol otib o'ldirib tashlashingiz bo'ladi. Ya'ni qaysidir joyda squad ko'rdingiz, o'shanga qarab mana shu muzdan otdingiz, tagi muz bo'ldi, ular уже qo'liga qurol ololmaydi mana. Muzda turibman, qo'limga оружие ni ololmayapman, ustiga bossam ham оружие olinmaydi. Shuningdek, bu qurol transportlardan ham yaxshigina jon oladi. Hozir beta versiyada mana ikkita o'q bilan уже Dachani ham, UAZni ham, Bagini ham mana portlatib tashlasa bo'lar ekan. Raketani ikkinchi qobiliyati ham bor. Mana bu tugmaga bosish orqali biz uchish funksiyasini ishlata olamiz. Pastdan, tepadan, juda tepaga ham ucha oladi. Hozircha beta versiyada uchishni vaqtini cho'zib qo'yishgan adashmasam, keyinchalik kamaytirishadi degan umiddaman, chunki 1 minut ham uchib yuraverasiz ekan. Bu degani anchagina balandroq joyga ham va uzoqroq joyga ham qochib ketsangiz bo'ladi. Manimcha, shu 15-20 sekund qilib qo'yishsa kerak va balandligini ham kamaytirsalar kerak. Yana bir foydali tomoni, uchib ketib turgan joyimizda ham muz otib, dushmanga o'q uza olamiz yokida o'sha maxsus прицел i ham bor. O'sha прицел orqali ham uzoqdagi dushmanlarga mana shunaqa tarzda muz uloqtirib, jonini ola olamiz. Keyingi asosiy lootlarimizdan biri bu baliqlik shprits. Bu baliq orqali biz jonimizni va energiyamizni bir vaqtda o'zida full qila olamiz. Ya'ni 1 HP bo'lib, jonimiz juda ham kam qolib ketdi. Shu baliqni mana bu joyga bosib turib, o'zimizga ursak, xuddi shpritsga o'xshab qabul qilyapti. Shunaqa qilsak, jonimiz to'ladi va energiyamiz ham full bo'lib qoladi. Yangi sezonimizdagi eng zo'r jon to'ldiradigan aptechka desak bo'laveradi. Shuningdek, bu baliqni boshqalarga ham uloqtirsak bo'ladi. Sherigimizni uzoqda ko'rdik, joni kam. Shunday baliqni olib turib, aptekaga bitta otamiz, sherigimizni joni avtomatik to'lib, energiyasi ham to'lib qoladi. Va yana bitta plyus tomoni, eng zo'r tomoni, mabodo sherigingiz нок bo'lib qolsa, ya'ni yiqitib qo'yishsa, mana shu baliqni sherigingizga qarab uloqtirsangiz va unga tegsa, sherigingiz endi o'zini o'zi ko'tara oladi. Siz borib uni ko'tarishingiz shart emas. Xuddi arvohcha ko'targan kabi sherigingiz o'zini o'zi turg'aza oladi. Shuningdek, baliqli shpritsimizda yana bir zo'r tomoni bor. Qachonki siz bu shpritsni qabul qilganingizda, birinchi 3 sekund yoki 4 sekund ichida personajimizni tezligi juda ham tez bo'lib qoladi va dushmanlarga push qilishda yoki dushmanlardan qochishda sizga yordam beradi. Mana, ko'rishlari mumkin. Juda ham tez harakat qilib, kerak bo'lsa qo'limizda qurol bo'lsa ham juda ham tez harakat qila olamiz. Manimcha, bu juda ham zo'r. Xullas, keyingi yangilanishimizdagi eng kerakli, foydali aptechkalardan biri bu baliqli shprits bo'lib qoladi deb o'ylayman. Qalay, baliqli shprits sizga yoqdimi, yoqmadimi? Kommentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Yangi qishki rejim uchun разработчик lar yangicha transport va ajoyib muzli qobiliyat ham tayyorlab qo'yishgan. Afsuski, ularni hozir man o'zim beta versiyada ko'ra olmayman. Katta ehtimol bilan beta versiyaga keyingi haftalarda qo'shishadi, lekin menda tayyor разработчик lardan video bor. Yangi transportimiz pingvin ko'rinishida bo'ladi va ichiga 4 kishini sig'dira olar ekan. Transportni oddiy tezligi 70-60 ga chiqadi va maxsus qorli qobiliyatini ishlatsak, 50 tezlikda yuramiz va o'sha transportni oldida bunaqa qor yig'ilar ekan va dushmanga o'sha qorda otsak bo'ladi. Yomon emas, ko'rinishi chiroyli, noodatiy transport. Muzli qobiliyatga keladigan bo'lsak, ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, Super oila degan multfilm bor. O'shanda qora tanli muz odam bor. O'shani mana shunaqa qobiliyatini olib qo'yishibdi. O'shanga juda ham o'xshar ekan. Ko'rinishida gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqangi chiroyli muzda serfing uchadigan qobiliyatni keyingi sezonda bizga qo'shishar ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Yana bir zo'r yangilarimizdan biri bu настройка dagi прицел bo'limiga yangi 3 ta прицел qo'shib qo'yishgan. Agarda siz oddiy default прицел dan zerikkan bo'lsangiz, keyingi yangilanishdan boshlab mana shu yangi 3 xil прицел da O'zingiz tanlab, o'zingiz xohlaganingizni qo'yib, mazza qilib PUBG Mobile o'ynashda davom etishingiz mumkin. Прицел larni ko'rinishi yomon emas. Juda ham zo'r qilib yasab qo'yishgan. 4.1 versiyamiz yana bir ajoyib yangiliklaridan bittasi bu Uliyni yashigini ko'tarish. Keyingi yangilanishdan boshlab birorta dushmanni o'ldirib, xavfsizroq joyda uni loot qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana shu tugmani ustiga bosib, yashigini ko'tarib, o'zingizga qulay bo'lgan joyga borib loot qilsangiz bo'lar ekan. Juda ham zo'r. Loot sevadigan shiylaring bo'lsa, sizlardan lootni boshqa joyga olib qochib ketib, o'sha yerda loot qilsa bo'ladi. Xullas, bu ham foydali, zo'r yangiliklardan bittasi. Keyingi yangiligimiz esa 4.1 versiyadan boshlab qurolni o'qlaganimizda qurolni ustida o'sha o'qlaganimizni animatsiyasi shu tarzda yurar ekan. Ya'ni 1%, 2% ga o'xshab bunaqa o'ngdan chapga yuradi va o'sha qurol qanchalik tez o'qlanayotganini o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rsangiz bo'ladi. Juda katta e'tibor beradigan narsa emas u. Shunaqa yangilik qo'shishibdi. Aytgancha, 4.1 versiyamiz yana bir ajoyib yangiliklaridan bittasi bu Erangeldagi Rojok joyini chap tomonda o'sha suvli shahar bor edi, Water City. Shuni hududini butunlay o'zgartirib, yangicha Water City holatiga olib kelishibdi. Ko'rishlari mumkin. Ko'rinishi juda ham zo'r, ancha zamonaviy, zo'r qilib yasab qo'yishgan. Bu narsani ancha avval PUBG Mobile Xitoy versiyasi va kompyuter versiyasiga qo'shishgandi va nihoyat bizni global versiyamizga ham mana shu Water City kirib keldi. Ko'rinishini ancha chiroyli qilib qo'yishgan. Qalay ko'rinishi sizga yoqdimi, yoqmadimi? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Va nihoyat tushib, mazza qilib otishsa bo'ladigan joy bo'lib qolibdi. Qanaqadir suvga tushib, suvda yurmaymiz endi. Keyingi yangiligimiz esa Hub lobbisida ham fasl o'zgaradi va atrofimizni qorlar mana shu tarzda burkab olarkan, muzli ajoyib Hub lobbisini yasab qo'yishgan. Qishki rejim kelgani uchun Hubni ham mana qish ko'rinishda yasab qo'yishibdi. Gap yo'q. Keyingi yangiligimiz esa 4.1 versiyamizda o'yinga naqd yangi 4 ta достижение missiyasi qo'shilar ekan. 3 tasi yangi rejimimizga bog'liq va bittasi 2026-yil kelganda, manimcha, o'sha o'yinga kiringmi, qanaqadir degan xitoychalar yozib qo'ygan. Xullas, 4 ta достижение missiyasi qo'shilar ekan, to'rtalasini bajarib, достижение очко yimizni ko'tarib olsak bo'ladi. Xullas, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videomizda 4.1 versiyamizda qo'shiladigan ba'zi bir yangiliklarni ko'rib chiqdik. Hali beta versiyamiz 1-2 marta yangilanadi va boshqa yangiliklar qo'shiladi. Ular haqida ham tez orada albatta video qilamiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Aytgancha, videolarimizni ko'rib turgan odamlarning yarmidan ko'pi obuna bo'lmasdan ko'rishar ekan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bizning kanalimizda unaqangi bo'lmag'ur videolar kam chiqadi. Faqatgina shu yangilik juda bo'lib qolsa, нормальный open case video chiqaramiz. Xullas, sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinda olib yuringlar.